sirli. Bu O'zbekiston yosh Hozircha filmga oid ma'lumotlar mavhum va sirli, ya'ni nomiga yarasha uch mutlaqo sirli. Kasting ishtirokchilariga turli yo'nalishda vazifalar berilmoqda. Ya'ni aktyorlik mahorati, plastika, vokal, xorijiy tillarda so'zlash qobiliyati va hokazo. Har bir qanaqadir minutda aktyorlar almashadi. O'shani kolleksiyasini yig'ish qiyinroq. 200-300 taga yaqin aktyor yig'ishimiz kerak. Endi oddiy yo'nalish topdik, ham musical bo'ladi bu yerda, ham filmga kirganda boshqa dunyoga tushib qolgandek bo'ladi. Har bir kasting ishtirokchisi etyud, qo'shiq, monolog ijro etib berar ekan, bor mahorati va iste'dodini namoyon etishga harakat qildi. Bahrayndan tashrif buyurgan kinomutaxassis rejissyor Tariq Ismoyetning maslahatlari kasting ishtirokchilariga mahorat darsi vazifasini o'tadi. Men kastingda ishtirok etayotgan yoshlarni ko'rib, ularni aktyorlik mahoratini ijobiy baholayman. Nomzodlar ichida iste'dodli, intiluvchan yoshlar ko'p ekan. Men ularni barchasiga omad tilayman. Ishtirokchilarga anchayin qiyin talablar qo'yilganki, bu talablar ulardan jiddiy yondashuv va harakatni talab etmoqda. Bo'lg'usi filmda aktyorlar turli qaltis vaziyatlarga tushadilar. Syujet davomida bosh qahramonlarning tashqi qiyofasi, xarakteri, makon va zamoni va hatto ovozi ham bir necha bor o'zgaradi. O'zini talantini, o'zini iste'dodini amalga oshirishni orzu qilib yurgan yoshlarimiz uchun bir imkoniyat deb bildim. Shuning uchun bu yerda har xil kasb egalari, o'quvchilar, talabalar, umuman boshqa kasb egalari va ular orasida shu juda iste'dodli yoshlarimiz ko'p ekan. Aktyorlarga qo'yiladigan talablar ham shunga yarasha. Bir necha xorijiy tillarni bilishi, plastik harakat va triklarni uddalashi, murakkab psixologik holatlarni